tasavvur qiling biz yorug'lik tarqatdik mana bu yo'nalishda mana gorizontal yo'nalishda yorug'lik tarqaldi u havoda tarqalib kelayotgan edi va keyin havo suv chegarasiga yetib keldi qanday hodisa ro'y beradi mana bu yerda havo hamda suv chegarasiga o'tkazilgan normal chiziqni ifodalab olaman normal chiziq bu ikki muhit chegarasiga perpendikulyar o'tkazilgan chiziq hisoblanadi mana bu yordamchi çi chiziq so'ngra ikki muhit chegarasiga -ge yetib kelgan mana bu yorug'lik nuri nima bo'ladi u sinishga uchraydi ya'ni ikkinchi yangi muhitga o'tganidan keyin u tabiiyki sinadi endi bu yerda tushish sinish burchaklari hamda sindirish ko'rsatkichlari orasida qandaydir bog'liqlik bor edi yodingizda bo'lsa agar mana bu suvning sindirish ko'rsatkichi n ikkiga teng bo'lsa ya'ni bu yangi muhit havoning sindirish ko'rsatkichi n birga teng bo'lsin bu avvalgi muhit bundan tashqari bizda tushish va sinish burchaklari bor mana bu tushish burchagi alfa mana bu esa sinish burchagi betta endi mana shu fizik kattaliklar orasidagi bog'liqlikni sinelius qonuni bizga o'rgatar edi u qanday mana yozib qo'yaman sinelius qonuni unga ko'ra n 1 ko'paytirilgan sinus alfa teng n 2 ko'paytirilgan sinus betta birinchi muhit uchun kerakli bo'lgan kattaliklar ya'ni birinchi muhitning sindirish ko'rsatkichi va birinchi muhitdagi mana bu burchak tushish burchagi n ikki ikkinchi muhitning sindirish ko'rsatkichi va betta ikkinchi muhitga o'tishdagi sinish burchagi endi shu yerda tushish burchagi va birinchi muhitning sindirish ko'rsatkichi o'zgarmagan holda agar biz ikkinchi muhitning sindirish ko'rsatkichini orttirsak ya'ni mana bu yerda n 2 ning qiymati ortsa ko'paytma o'zgarmasdan qolishi uchun sinus bettaning qiymati kamayish kerak sinus bettaning qiymati kamayishi uchun betta burchakning qiymati kamayishi kerak ya'ni bu nima degani agar mana bu yerdagi ikkinchi muhit ya'ni suvning deylik boshqa bir muhitga almashtiramiz suvning sindirish ko'rsatkichi o'zgaradi boshqa muhitga aylanganidan keyin n ning qiymati ortadi n ning qiymati ortganida bettaning qiymati kamayib Manabu nurnin. Manabu nurnin. Yani, aksinca, mana bu nurning mana bu nurning sinish burchagi kichikroq bo'ladi ya'ni mana bundayroq bo'ladi tasavvur qilyapsizmi shuni va aksincha agar ikkinchi muhitning sindirish ko'rsatkichi kamaytirilsa biroz mana kamaytirdik unda nima bo'ladi ikkinchi muhitning sindirish ko'rsatkichi kamaysa mana bu burchakning qiymati biroz ortadi to'g'ri chiziq bilan chizamiz mana bunday demak dastlabki holat mana bu edi agar muhitning sindirish ko'rsatkichi ortsa bunda nurning sinish burchagi kamayadi mana bu tarafga qarab qoladi ya'ni biroz bu tarafdan ketadi e'tibor bering burchakning qiymati kichikroq bo'lib qoladi va aksincha muhitning sindirish ko'rsatkichi kamaysa sinish burchagi ortib burchak endi mana bu qiymatni qabul qiladi endi ajoyib bir holatga e'tibor bering mana shu nur tarqatadigan qurilmadan oq yorug'lik nurini tushirdik havo hamda suv chegarasiga ya'ni ikki muhit chegarasiga oq yorug'lik dastasini tushirdik endi nima bo'ladi aslida biz oq yorug'lik dastasi deb ataydigan narsa yoki mana bu nur bitta nur emas balki kamalak ranglaridan tashkil topgan turli chastota va to'lqin uzunligiga teng bo'lgan to'lqinlarning jamlanmasi hisoblanadi ya'ni yorug'lik to'lqinlarining jamlanmasi hisoblanadi ular mana bunday kamalak ranglari yettita men bu yerga 5 tasini chizdim Mana qizil jigarrang sariq yashil ko'k bu yerda binafsha ham bor yoki to'q ko'k rang ham bor aslida ranglar juda ham ko'p uh, ulardan asosiylarini mana chizdim 5 tasini chizdim demak oq yorug'lik dastasi deb ataydigan nurimiz bizda aslida har xil chastota har xil to'lqin uzunlikdagi rang biz rang deb qabul qiladigan nurlarning jamlanmasidan iborat ekan endi men shu yerda ikki muhit chegarasiga normal chiziq tortib olaman yordamchi chiziq bu bizga kerak bo'ladigan bundan avvalgi holatda ham chizganimiz mana sinishlarni osonroq tasavvur qilishimiz uchun kerak bo'ladi yorug'lik nurlarining sinishlarini e'tibor bering nurlarning barchasi bir xil burchak ostida tushyapti alfa burchak ostida tushyapti lekin endi ular ikkinchi muhitga o'tishganidan keyin rang nurlari sochilib ketib qoladi ya'ni e'tibor bersangiz ularning ya'ni ranglarning turiga qarab sinish burchagi turlicha bo'ladi bu yerda mana bu havo rangga to'g'ri keladigan to'lqin yoki nur ko'proq singan sinish burchagi kichik avvalgi harakat yo'nalishiga tarqalish yo'nalishiga nisbatan ko'proq singan va aksincha mana bu yuqori chegaradagi qizil rangli nur kamroq singan avvalgi yo'nalishiga nisbatan harakat yo'nalishiga nisbatan avvalgi harakat yo'nalishi deganda siz mana bu yo'nalishni tushunishingiz mumkin bo'ladi va bu hodisa ya'ni mana shu yorug'lik nurining turli xil ranglarga ajrab ketish hodisasi fizikada dispersiya qonuni bilan tushuntiriladi yoki dispersiya hodisasi deyiladi yozib qo'yaman dispersiya dispersiya bu nima dispersiya bu muhit sindirish ko'rsatkichining unga tushayotgan yorug'likning to'lqin uzunligiga bog'liqligidir biror fizika o'qiyotgan yoki fizikadan xabari bor bo'lgan odamdan so'rasangiz suvning sindirish ko'rsatkichi nechaga teng deb u yoki yoddan aytadi yoki biror formula qo'llanmalardan foydalanib suvning sindirish ko'rsatkichi bir butun yuzda o'ttiz uchga teng ekanligini aytadi sizga lekin bu aslida bizda qizil yorug'lik nuri uchungina o'rinli bo'lgan son hisoblanadi shuni unutmangki agar mana bu to'lqin uzunligi kichik bo'lsa ya'ni ikki muhit chegarasiga tushayotgan to'lqinning uzunligi qay darajada kichik bo'lsa muhitning shu to'lqin uchun bo'lgan sindirish ko'rsatkichi kattaroq bo'ladi va aksincha to'lqin uzunlik kattaroq bo'lsa sindirish ko'rsatkichi kichik bo'ladi mana bu yerda ham lyambida qizil deyman mana qizil va lyambida havo rang och ko'k yoki havo rang oraliqdagi ranglar uchun ham o'rinli men ikkita chegara haqida gapiryapman hozir sizga ma'lumki qizil rangli nurning to'lqin uzunligi havo rang to'lqin uzunligidan katta hisoblanadi bundan kelib chiqadiki qizil rang uchun misol uchun suvning sindirish ko'rsatkichi demak kichikroq bo'lar ekan kichikroq bo'lgani uchun ham qizil rang kamroq sindi va aksincha havo rangi to'g'ri keladigan to'lqin uzunligi kichikroq va mos ravishda işte, to'lqin uzunligi kichik bo'lgani uchun muhitning mana shu havo rang uchun bo'lgan sindirish ko'rsatkichi kattaroq bo'lar ekan umumiy holatda mana shu ranglarni mana bu yerda ifodalab olsak deylik suv uchun aytayotganimizda suvning misol uchun qizil rang uchun sindirish ko'rsatkichi agar bir butun o'ttiz uchga teng bo'lsa havo rang uchun sindirish ko'rsatkichi bir butun o'ttiz to'rtga teng bo'ladi to'lqin uzunligi mana yuqoridan pastga qarab harakatlanganimizda hozir mana shu ranglar bo'ylab to'lqin uzunligi kamayib boradi mos ravishda işte, muhitning sindirish ko'rsatkichi esa ortib boradi ranglarni qo'shsak deylik to'q ko'k rangni so'ngra binafsha rangni qo'shsak unda muhitning sindirish ko'rsatkichi borgan sari ortib boraveradi va ve, sinish burchagi kichikroq bo'ladi dastlabki harakat yo'nalishi yoki tarqalish yo'nalishiga nisbatan ko'proq burchakka og'adi mana shu hodisa demak dispersiya hodisasi deyiladi